farzandim mana shunday qilsam yuray ketdi. Mana shunday qilsam mana shu davolatish to'xtatib qo'yganmi? Farzand orqaga qaytib ketdi. Bo'ldi, bo'ldi, yotqizing, yotqizing. Ha. Hokimiyatga borganimda bola farzandimga yordam so'rab, o'ziga olib borib tiqib qo'ydi. Siz hokimiyat tiqib qo'ydimi? Bolangizga yordam so'rab borsangizmi? Farzandimga yordam so'rab 7 million so'rab borganimda 6 soat bola qolib ketdi. O'pkasi o'rib turishim kerak edi. Telefonsiz hech kim bilmaydi, hech kim meni topolmadi. 6 soat o'ziga tiqib qo'ydi hokimiyatdagilar. Men farzandim kundan kunga ahvolim og'irlashib ketyapti. Oho. Farzandim. Iltimos qilaman. Xalqimdan, vatandoshlarimdan shu o'g'ilcham yordam berishga, davolatishimga. Suyakni o'zi qoqdi-da. Ha. Hozir jon og'riyaptimi? Jon og'riyapti. Sudirga kasallari bor. Bir taraflar yaxshi ishlamaydi. Uy joyimiz yo'q. Bize yardım bir işten soruyorum. Assalomu alaykum hammaga aziz do'stlar, aziz obunachilar, charchamayapsizlarmi, sog'omon yuribsizlarmi? Sizlar bilan har doimgidek men Hasanman, sizlar Hasan Himmatov YouTube kanalini tomosha qilyapsizlar do'stlar va nihoyat sizlar bilan yangi videoda ko'rishib turibmiz. Hozir biz Begzod akaning uylariga keldik. Begzod aka ayollari bilan bir necha kunlardan beri menga telefon qiladi, Telegramdan yozadi. Yangi yil o'tsin, keyin boramiz deb surib yurdim va hozir keldik Begzod akaning uylariga. Hozir nima ahvol sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Assalomu alaykum Begzod aka, yaxshimisiz? Rahmat. O'zingiz zo'rmisiz, charchamayapsizmi? Yaxshi, rahmat. Yaxshi. Uydami, ichkaridami? Uyda keldim. Uydagilar. Bu yerda ahvol juda ham og'ir do'stlar, shuning uchun men keldim sizlarga ko'rsatishga. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Rahmat. Assalomu alaykum. Qola yaxshimisiz? Yaxshi, aqiljon, rahmat. Charchamayapsizlarmi? Xudoga shukr, yaxshi. Rahmat. Chiqolaylik bo'lmasa, shu polvonmi? Ha. Ismi nima? Shahzod. Shahzod, ha? O'tiring chiqola. Bo'ldi, bo'ldi balam, bo'ldi. Aka, aka. Qalaysan? Gapirish biladimi, bilmaydimi? Yo'q, yo'q. Bilmaydi, ha? Yo'q. Qanaysiz o'z, xola yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Xudoga shukr, aqiljon. Yaxshi, o'zlaridan yaxshi, tanjonlar sog'. Rahmat. Sizni nevarangizda? Nevaracha. Bu Begzod aka sizning o'g'lingiz bo'ladi, ha? O'g'lim. Birinchi bir tanishtirib o'taylik. Bu keliningiz. Ismingiz nima? Sanobar. Sanobar opa. Bu bolaning ismi Shahzod. Sizning o'g'lingiz, ha? Nima bo'ldi bu bolaga? Menga rasmlarini tashlabsiz. O'shanga bayram o'tsin boraman deb keldim. Ha, sizdan olardim bir yordam so'ramoqchi edim. Farzandim 11 oylikdan beri Toshkentda o'qiyapti. Shu o'g'ilchamni 11 oylikdan beri Toshkentga davolatib kelaman. Shu yaxshi ichidi. 2019 yildan beri to'xtatib qo'ydim. O'sha mablag'im yetmasligi sababli, oilaviy sharoitim og'irligidan. Men farzandim kundan kunga ahvolim og'irlashib ketyapti. Oho. Farzandim. Iltimos qilaman. Xalqimdan, vatandoshlarimdan shu o'g'ilcham yordam berishga, davolatishimga. Suyakni o'zi qoqdi-da. Ha. Hozir jon og'riyaptimi? Jon og'riyapti. Davolatsam ham bunaqa bo'lmaydi-da. Har ichaga lichina qildirsam, oyoqlari yozilib. Lichinani to'xtatib qo'yganman, farzandim mana shunda og'ir ahvolga tushib qolgan. Yop qo'ying ham ustini, ne? Jon og'rib ketyapti. Jon og'riydi. Tug'ma shunaqa tug'ilganmi? Tug'ilishda yaxshi, chidi keyinchalik 7 oylikda bildirdi-da, ungacha kasal bildirmagan. Samarqandga olib bordim, hamma joyga olib bordim. Yo'q, keyin Toshkentdan davosini topdim-da. Doktorimizning ham o'sha endi mablag'im yetmayapti-da. O'shanga o'g'ilcham to'xtatib qo'yganman. 2019 yil olib bordingiz oxirgi marta? Oxirgi sentyabrga olib borganim 2019. O'zgarish bo'ldimi? O'zgarish bo'ldi, da. Qiyin da, baribir mablag' ko'p ketadi. Qancha ketyapti ekan? 7 million. Har 10 kunga 7 million so'mdan ketadi. 3 oyda bir ko'rsatib turish kerak. Ha, dori, yana uyga 2 million dori yozib beradi. 2 million, 3 millionlik yana dori yozib beradi. Yana o'shanga yana 7 million yig'ib olish. O'shanda o'zgarish bo'ladi. 2019 yilda ko'rsatilgan, undan keyin umuman ko'rsatganlari yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q.
Men mablag'im yo'q. Mana shu turishga kelib qoldi. U paytlar yaxshi bo'lganmi ancha? Ha, yaxshi. O'zi non yeyichdi. Hozir o'zi yolmaydi. Men bilindirga qolgan ovqat. U payt yurarmidi, yurolmasmi? Yo'q, yo'q, yurolmas. Bir oyoqqa turuvdi. O'shanga ham yurolmaydi. Yaxshi yeyichdi, yimalab, shu tishintiraydi o'zi. Hozir 13 yoshda? 13 yoshda hozir. Xalqimdan, vatandoshlarimdan so'rab chiqaman, shu balam o'lib qolmasligi uchun yordam berishlarini iltimos qilib so'rayman. Bekzod aka, ahvoli ham og'ir ekan, ishga, mehnat qilishga yaroqsiz ekan. Shundaymi? Nima bo'lgan akaga? Ay, sudirga kasallari bor. Bir taraflar yaxshi ishlamaydi. Uy joyimiz yo'q. Bizga yordam berishlarini so'rayman. Yig'lamang, hammasi yaxshi bo'ladi. Sudurgi kasalingiz bormi? Nima bo'lgan o'zi? Yoshlikdan bolalikdan shunday. Men o'g'lim bolalikdan shunday nokiron. Iltimos sizlardan vatandoshlarim, shu bolalarimga, farzandlarimga yordam beringlar. Ham uy joy yo'q, ham mamda nogiron bolasini davolat olmay yotibdi. Meni o'zim ham ikkitagina o'g'lim bor. Ular ham shu rabochi bo'lib ishlaydi. Bu o'g'lingizdan tashqari yana ikkita o'g'lingiz bor-a? 94-96 yil. Siz uyingizda o'g'illaringiz turishibdi bo'lsa. Ular hali uylantirganingiz yo'qmi 94-yil o'g'lingiz? Yo'q, meni ham sharoitim qiyin uchun. Ular ham oddiy bir rabochi bo'lib ishlaydi, uniki ishlab yurishadi. Shuni uylantirolmayapti, men ularni ham endi nasib bo'lsa uylantirish niyatim bor. Asta-asta kim bularni chiqarmasam bo'lmaydi, ular uy joy yo'q ular. Ular o'tiribdi bularni uyiga. Biz bir xona uyimga ular o'tiribdi. Shuncha iltimos vatandoshlarim, shu bolalarimga yordam qilinglar. Ovqat yeyish qanday hozir? Ovqat nima? Mana blenderdan o'tkazib bersam. Blenderdan o'tkazib bersam ovqat nima? Ovqatni shunda maydalab berasiz. Ha, maydalab beraman. Blenderdan o'tkazsam yeydi ovqatni. O'zingiz yedirasizmi, yeyaladimi? Yo'q, o'zim yediraman, yo'q. Qo'l bilan o'zi hech narsa ushlay olmaydi. Yo'q, yo'q, yo'q. Oldim, olib o'tirg'izib yediraman. Mana mahallaga chiqdim, hokimiyatga chiqdim, hech kim yordam bermadi. Hokimiyatga borganimda bolam farzandimga yordam so'rab, o'ziga olib borib tiqib qo'ydi. Sizni hokimiyat tiqib qo'ydimi? Bolangizga yordam so'rab borsangizmi? Farzandimga yordam so'rab, 7 million so'rab borganimga 6 soat bolam qolib ketdi. O'pkasa urib turishim kerak edi. Telefonsiz hech kim bilmaydi, hech kim meni topolmadi. 6 soat o'ziga tiqib qo'ydi hokimiyatdagilar. Qayta-qayta boraverganizgami? O'zlar dokument olib ketdi, bordim. Dokument meni aldab chaqirib, dokumentga hokimiyatga borib o'ziga tiqib qo'yishdi. Dokument olib kel, bolangga yordam beramiz debdi. Olib borib tiqib qo'yishdi. Nima unday qilishadi ular? Endim farzandimga yordam so'raganimga shunday qilib tiqib qo'yishdi. Endi birdan bir yordam xalqimizdan bo'ladi-da, xudo xolasa. Mana shu bolani tashlab qo'ymaylik, Shahzodbekni. Xudo xolasa bir yaxshi bo'lib, o'zgarishlar bo'lib, oyoqqa turib yurib ketsa, juda ham bo'lish bo'lardi. Qo'ldan kelgancha yordam qilasizlar, bitta ko'tarib bilan o'qib ko'rsatsangiz bo'ladimi yo joni og'riydimi? Yo, bo'laman, ko'rsatib ko'raman. Bola ham joni og'rib. Farzandi mana shunday qilsam yuray ketdi. Mana shunday qilsam mana shu davolatish to'xtatib qo'yganmiz. Farzandi orqaga qaytib ketdi. Bo'ldi, bo'ldi, yotqizing, yotqizing. Og'riydi. Ushlab bo'lmaydi, tanalari og'riydi. Yotqizib qo'ying. Joni og'riyapti-da bolam. Bo'ldi, bo'ldi mana. Shunday skelet bo'lib qolgan bolalar ham bor ekan-da O'zbekistonda. Hech ishonmasdim O'zbekistonda borligiga. Afrikalarda bularni och qolib ketgan, xuddi shunaqa suyak bo'lib qolganlar. Oila sharoit yetishmovchilikdan. Misol oldim, mana yerimizni sotdik. Bor budimizni sotib davolatdik farzandimiz. Yaxshi edi. Mana oyoqqa turib, men qo'lda ishlasam yuraychi edi. Masalan, shu bola bilan hech qayerga ishlolmayman.
hakimiyetge bardım sorup. Şimdi balam için mesela yiyiş içiş için emez. Balam için sorup bardım. Maşın ayağa tırgızam. Yakşı işte ahvalı. Hakimiyet şimdi beni bağırıp uyduğu aldıp çakırıp uyduğa tıkıp koyuştu. Şundan ki ben hakimiyetime müracaat kılmadım. Korktum da şimdi. Mesela parzandım da ben de balam için çöptüm de yürüdüm. Şimdi bulmadım. Şimdi var ümidim halkımızdan, vatandaşlarımdan. Şunlardan ümit kılaman. Şunlardan sorayım ben parzandım sakayıp gitişini. Allah razı olsun şunlardan. Şuna dostlar, bir itibar bu meylek. Yenem şu balanı, rastlımlarını taşlagenden ki, ayet birgenden ki. Şu yürge kildim, hakikatten yordamga muhtaç dostlar. Kullan ki gençi yordam kılaylık, şu balanı yemir, taşkiline yobar, davalet eylik. Kurt durup sila oylas kinalgen. Bu balanı da dersi bana, bir üstteki hem. Bir... İkinci grubun agranı mı? Ağır işlerge, umumun işler olmasak hem vakamıza. Apamız balası gekareydi. Bir joyga ishla olmaydi chiqib. Kun bo'yi mana shu balasiga qarab o'tirar ekan. Hurmatli vatandoshlarim. Shu nogiron balamga. Shu farzandlarimga yordam berishlaringizni so'rayman. Sizlardan Alloh rozi bo'lsin. Birlaringizga sizlarga ming bersin. Ilohim. Shu bola chaqalarimdan sog' bo'lib yuringlar qilib. Be'tibor bo'lmaylik do'stlar. Mana shu bolani ham bir oyoqqa turib ketishiga yordam beraylik. Mana shuncha oilalarga yordam berib kelyapmiz. Bu bolani ham tashlab qo'ymaysizlar degan umiddamiz. Haqiqatan yordamni joyi do'stlar. Kimki yordam bermoqchi bo'lsa, yaxshilik qilib, bir ihson qilmoqchi bo'lsa, mana shu oila haqiqatda yordamga muhtoj. Yordamga muhtoj oila toping deb juda ko'pchilik yozishadi-da. Mana shu oxirgi mana uyimiz bitgandan keyin mana uyni tepalarini qaranglar, o'zi yonib ketganmi, nima bo'lgan bu? Ha, shunday. Yonganmi? Qorayib ketibdi. Yordamga muhtoj oila mana shu bo'ladi, do'stlar. Men ham shu uncha-muncha oilani chiqarmayman. Izlab ko'raman, kuniga misol 50 ta, 100 talab telefon keladi, yordam bering, u yoqdan, bu yoqdan telefon qilishadi. Arzimagan muammolarda ularniki. Gazimiz uchib qoldi, gazimiz yo'q, tokimiz yo'q, tok ulash muammo emas-da. Ya bu masal bir boshqa bir arzimagan narsalar chiqadi. Uyimizni ustidan suv o'tyapti dedi. Ular uncha muammo emas. Masalan, erlari ishlaydiganlar bor, ishlash shuquldan keladi. Eri ishlab, masalan, shifr qilsa bo'ladi. Shifr qilguncha salafani yopib qo'yishoq. U muammo emas, do'stlar. Eşigimiz, derazamiz, oynasi yo'q deydi. Oyna olsa bo'ladi. Lekin mana bu ahvol haqiqatda bu achinarli, yordamga muhtoj do'stlar. Qo'ldan kelgancha maksimal tarqataylik. Maksimal darajada like'larni bosaylik. Like bosing deb so'raganimiz bu like pul ishlab ishlash uchun emas. Bu like bosganingiz uchun bizga hech kim 1 so'm pul bermaydi. Like bossangiz 1 kishi yana 5 kishiga o'sha video tarqalishiga yordam beradigan narsa bu. Like bosasiz, yana 5 ta o'zbek tilini tushunadigan odamga videomiz boradi. Qancha ko'p like bosilsa, shunchalik xalqimizga videolarimiz tarqaladi, yordam beruvchilar shunchalik ko'p bo'ladi, do'stlar. Shuning uchun biz like so'raymiz. Like'larni bosamiz, kommentariyaga fikrlarni yozib qoldiramiz. Kimni mana shu sohada tanishlari bo'lsa yoki bizni doktorlar tomosha qiladiganlar bo'lsa, aloqaga chiqinglar, do'stlar. Telefon nomer qo'yib qo'yamiz, mana shu opani, Sanobar opani. Siz Sanobar opani mana kartasini qo'yib qo'yamiz. Qo'ldan kelgancha yordam qilishlaringizni so'raymiz, do'stlar. Be'tibor qoldirmaysizlar degan umiddamiz. Xudo xolasa keyingi videolarimizda bir yangiliklar bilan video qilamiz degan umiddaman. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Shunaqa bo'ldi bugungi videomiz.